Bu yerda 1989-yilning iyunida nimalar bo'lgandi? 1980-yillarda kommunist davlatlar bo'ylab norozilik to'lqini boshlandi. Islohot va siyosiy o'zgarishlarga chaqiriqlar dunyo bo'ylab yoyildi. O'shanda Xitoy iqtisodiy va madaniy uyg'onishni boshdan kechirayotgandi. Talabalar Pekin markazidagi Tiananmen maydoniga to'plandi. Ular hukumatdan demokratik reformalar talab qilishardi. Biroq yoshlarga umid bergan hodisa kommunist partiyasi boshqaruvida qo'rquv uyg'otdi. Namoyishlarni bostirishga bo'lgan harakatlar besamar ketgach, markaziy Pekin ko'chalariga tanklar chiqdi. Keyin o'sha tunda qancha odam o'ldirilganini hech kim bilmaydi. Yuzlab yoki 10 mingdan ortiq kishi o'lgan degan taxminlar bor. Talabalar harakati bostirildi. Namoyish liderlari qamoqqa tashlandi. Demokratiya va siyosiy islohotlar haqida gapirish taqiqlandi. 1989-yil iyun voqealarini ham gapirishga taqiq qo'yildi. Ayrimlar Tiananmen qirg'ini Xitoyning modernizatsiyalashuvini to'xtatdi deydi va kommunist partiyasining qonuniyligini buzgan. Boshqalar esa iqtisodiy farovonlik, siyosiy va ijtimoiy barqarorlik uchun qon to'kilishi zarur qurbonlik bo'lganini ta'kidlaydi.